Voy, nima qilyapsiz? Esiz joyidami? Bu nima qilganingiz? O'zingizni qo'lga oling. Sizni yeb qo'ymayman. Qani keling. Avval bir-birimizni yaxshilab o'rganaylik. Dam olish qochmas. Xo'sh, nima ichasiz? Aroq, viski, brendi hammasidan bor. Aytavering, jonim. Nimalar deyapsiz? Men aytdim-ku sizga. Bir oydan beri xotinimni ko'rganim yo'q. Voy, ha, opayingiz tengi ayolman a? Bu nima deganingiz? Ey, haqqingizni 2 marta ko'p beraman. Bizni hech kim ko'rmaydi. Ha, bu gap bo'lsa o'rtamizda qoladi. Yo'q, yo'q. Meni uy yig'ishtirasan deb olib kelgansiz. Men uy yig'ishtirgani kelgandim axir. Mana pullaringiz. Bo'ldi. Boshqa odam toping. Qoching. Ey, nima? Men seni bekorga olib keldimmi? Yaxshilikcha aytganimni qil. Bo'lmasam zo'rlab yotoqxonaga olib kiraman. Yor, yor. Qo'yib yuboring. Kim bor, yordam beringlar. O'chir ovozingni. Iltimos, ukajon. Meni qo'yib yuboring. Men tez uyimga ketay. Uyda bolalarim kutib qolishdi. Jon uka, men siz o'ylagan ayollardan emasman. Iltimos, ukajon. Qo'yib yuboring, jon uka, iltimos. Yo'q. Maqsadimga erishmagunimcha seni bu yerdan chiqarmayman. Yo'q, o'z ixtiyoring bilan men bilan hozir yotoqxonaga kirasan yoki zo'rlab olib kiraman. Ey, aytyapman-u senga pulingni 2 qilsa beraman deb. Hech kim seni ko'rmaydi. Hattoki ering ham sezmaydi. Men Xudodan qo'rqaman. Bu nima deganingiz? Axir sizga ham opalaringiz bordir. Opalarimga til tekkizma. Ularni boshida eri bor, davlati bor. Seni eringga o'xshab bunaqa ko'chaga qo'yib qo'ymagan. Ay, kim bor? Qo'shnilar, yordam beringlar. Baqirma. Men senga yana bir marta aytyapman. Agar hozir qo'shni oldi men sharmanda qilsang, bu yerdan tirik chiqmaysan. Yo'q, yo'q ukajon, iltimos. Meni qiynamang. Yo'limdan qoching, bolalarim oldiga boray. Bolalaringiz rohatini ko'ring. Jon uka, qo'yib yuboring meni, iltimos. Rag'mingiz kelsin. Hech kimga hech narsa demayman. Shu gap shu yerda qoladi, jon uka, faqat qo'yib yuboring. Iltimos, iltimos. Xudodan qo'rqing. Ay, kim bor? Ossa boraman. Bo'pti. Mana ishi. Hossani qo'yib yuboraman. Agar bu gap ko'chaga chiqsa, mendan yaxshilik kutmagin. Xo'p, xo'p ukajon, rahmat. Rahmat, baraka toping. Tez yo'qol bu yerdan. Rahmat. Rahmat ukajon, baraka toping.